Assalomu alaykum hurmatli bobliklar, assalomu alaykum bizni kuzatib turgan yaqinlarimiz, akalarimiz, opalarimiz. Mana kam fursat o'tmasdan sizlarning yordamingizlar bilan, sizlarning poddeshkingizlar bilan xudo xolisa o'tgan safargi videomiz albatta yashnar akamizga yordam bergandik. Ular ham juda ham xursand, oilalari hamlari va yoshroq qizchamiz ekan, shuning uchun ahvollari ularda ham shunaqa ekan. Ikkita buyraklar qurib qopti. Ularga ham zudlik bilan operatsiya qilib, katta miqdorda pul kerak ekan. Bularni yaşlanan akadan ko'ra biroz kattaroq summa ekan. Bu biz uchun ish sababi, xudo xolisa yig'ib yuboramiz. 2004-yil qizcha ikkala buyragi ham qurib qopdi. Bularga biroz kattaroq summada pul kerak ekan, chunki bularning donori yo'q ekan. Siz biz biroz sababchi bo'lib qoling mana shu oilaning quvonchiga, baxtli kuniga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ona yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ro'zalar bilan charcha qolmayapsizmi? Eshin, kayfiyat cho'ktirmay, xudo xolisa zo'r bo'ladi. Ha, xudo xolisa. Assalomu alaykum hammalaringa. Mana qizimiz Shodilaxon buyrak shamollab ancha yildan beri davolatib, oxiri mana gemodializga tushib qoldi. Hozirgi kunda mana Namanganda oblastnoy bolnitsada gemodializga qatnab turibmiz. Kuni osha borib kelyapmiz. Ahvoli endicha og'irroq. Yordam qilsalaring, bu ham tezroq qutulsa. Mablag'imiz yetmayapti. Shuni 27 ming dollar so'rashyapti. Endi hozir o'zimizda ham bor mablag', u endi kamroq. Yetmayapti. Do'stlar, mana bir necha kun oldin qilgandik yashnar akaga ancha mana pullar yig'ilib qoldi. Juda ham xursandmiz. Endi shu roza Ramazon oylarini mana tugashiga yetib kelyapmiz. Yana bitta mana yoshroq qizaloqimiz Shodilaxon shu bir dard bilan chanilib qoplar. Ahvol og'irroq, shuning uchun iloji boricha tezroq pul yig'ib yordam berish kerak, operatsiya qilish kerak. Shuning uchun qo'ldan kelgancha kimdir 5 ming, 10 ming yoki da imkoningiz bo'lmasa shu videoni imkoni bor tanishlaringizga tarqatib qo'ysangiz, o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Xudo xolosa, mana tez kunlarda oyoqqa turib ketadilar. Tuzalganlardan keyin biz ham ko'rib, siz ham ko'rib bir quvonasiz-da. Kimdir tuzalib ketsa, hech kimga bunaqa dard bermasin. Iloyim sizlarni kichkinagina qilgan ehsoningizlar, e'tiboringizlar mana shu qizning hayotini butunlay o'zgartirib yuboradi. Mana shu xonadonga xudo xolosa quvonch olib kiradi. Shu iltimos qilib qolaman o'zimizni aholilardan yordam qilishlaringni, juda ham qiynalib ketdim. Ya rajai, ya rajai. Qo'llab quvvat. Esingizdan chiqib ketadi, keyin eslab yurasiz. Shu bitta borib kelishingizga qancha ketyapti hozir? Mana shuni ichida hisoblasangiz, mana shu 1 million 400 mingdan oshiq ukol dori bor shuni ichida. Endi uni borib kelishingiz yo'l kira bo'lkiralaringiz bor-a? 2 million 1.5 1 million 800 ketar ekanda baribir. Xudo xolosa mana kirib chiqdik. Shodilaxon singlimiz ahvollarini o'zingizlar ko'rdinglar. Ikki og'iz gap ta'minlab zo'r qiynalib gapirdilar, chunki sababiki oshqozonlari qisyapti. Endi betoblar, buyraklari qurib qolgan, o'zingizlar to'g'ri tushunasizlar. Shodilaxonga prosta yordam beringlar. Azizjonni kuzatib turgan obunachilar, bizni kuzatib turgan общий auditoriya, iltimos sizlardan. Kimdir 5 ming, 10 ming, agar imkoningiz bo'lmasa, shu videoni podelitsiya qilib qo'ying, shu imkoni bor odamlarga. Albatta 5 ming, 10 ming so'm deb bu toma-toma kul bo'lib, xudo xolosa yig'amiz bu pulni ham. Negativchilar iltimos, prosta negativ yozmanglar. Kartalar o'zlariniki, telefon nomeri o'zlariniki. Qanaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rab gaplashishingiz mumkin. Karta nomerlari ulangan nomerlar bilan birgalikda qo'ydik. Bemalol pulni tushirasizlar. Biz prosta sababchimiz xolos videoga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kim bizga yordam qilsa, Allohim ihsonlarni dargohida qabul qilsin. Dardi bor bemorlar dardiga shifo bersin. Hammalaringga rahmat, bizni ko'rganlarga rahmat.